Tali qo'zi, akalar. Jonivor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video съёмка larimizni Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yana o'zimizni xonadonimizga olib bormoqdamiz. Xudo xohlasa, bugun, akalar, ikki tish, to'rt tish, olti tish qo'ylarni damini beradigan, akalar, to'qli so'g'liqlarni naq bo'g'ozlardan kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, akalar, qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirib turasizlar. Xudo xohlasa, qo'ylarni ma'lumotini chiroyli qilib berishga harakat qilamiz, akalar. Birinchi partiyamizga 10 dona so'liqlarimiz, akalar. Hammasi naq bo'g'oz qo'zi variantlaridan. Mana shu qo'y tug'ay deb turibdi, akalar. Xudo xohlasa, 10 kun yo bir hafta ichida tug'ib qoladi, xolos. Mana qo'ylar oldilariga bir qator aytib beramiz, akalar. Hammasi qo'zi. Jonivorlar. Ichida bir donami ikki tishi bor, qolgan hammasi qo'zi, xudo xohlasa. Buni qo'yib qaranglar, akalar. O'ta gigantlardan keldi-yu jonivorlar. Hammasi, xudo xohlasa, simjin so'liqlarimiz. Mana. Hurmatli obunachilar, bugun haftaning seshanba kuni, 3 fevral 2026-yil. Buni qo'ylar nima deyapti, akalar? Yuzlariga bir qator e'tibor beramiz mana. Toza Hisori elitasidan boqaman deb kutib izlanib turgan obunachilarimiz uchun mana, akalar. Sizlar uchun haqiqiy bosib yuboradigan joyga keldi mana. Toza simjunlardan. Jonivorlar nima deyapti, akalar? Xudo xohlasa, telefon aloqa chiqarsa, доставка larini yetkazib berishga harakat qilamiz. Bo'lmasa, hurmatli obunachilar, videoni cho'zmasdan bularni narxiga keladigan bo'lsak, 10 tasini bir joyga olaman deganlarga, akalar, 8 million, 9 million deb o'tirmaymiz. Xudo xohlasa, bugun narxlar bomba bo'ladi, akalar. Bularni bo'ybasiga keladigan bo'lsa, akalar, 80 dan baland qo'ylar. Pasti ham 80 chiqadi, xudo xohlasa. Mana bemalol kelib, ustida ko'rib olaman desalaring, lokatsiyalarda ishlab beramiz. Bemalol o'ylanmasdan kelaverasizlar. Manzillarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida, akalar. Xudo xohlasa, yo'lda qilib beramiz. Bularni narxini hammasini 10 tani bir joyga olaman deganlarga, akalar, 7,5 milliondan доставка qilib beramiz, akalar. Ustida kelib ko'rib olsalang, ozmoz xayriga o'tib beramiz. Mana uni qo'ydi nima deyapti, akalar? Xudo xohlasa, hammasi naq bo'g'oz qo'ylar, akalar. Hammasi yelinlari lapillab yotibdi. Dumbalari tik dumba qo'ylar. Telefon aloqa chiqarasizlar, kelishib beramiz. Bitta tanlab olaman deganlarga, akalar, mana shunaqalarni tanlab oladiganlarga 8 milliondan, akalar, mana. Mana shu qo'y 8 million. Оптом ga bo'lsa 7,5 dan xayri bor. Ketaveradi. Telefon aloqa chiqarasizlar, endi keyingilarni navbat. Mana, akalar, 5 dona toza Hisori elita so'liqlar keldi, akalar. Mana. O'ta chiroyli narsalar. Yeb ichishlar zo'r. Xudo xohlasa, sog'lom qo'y. Ana yoqqa yurasinchi. Ha. Hurmatli obunachilar, egizakchidan qidirib yuruvdingizmi? Mana. Sizlar uchun, akalar, toza egizakchi ikki tishga o'tib turgan so'liqlarimiz keldi, akalar. Ikki dona, dumbalari tik dumba, xudo xohlasa. Mana yeb ichishlari zo'r. Yosh qo'yar akalar. Ikki tishga endi o'tyapti qo'zidan, akalar. Qo'zidan endi tishyapti, xudo xohlasa. Ikkalasi ham bo'g'oz. Mana egizakchi variantidan. Yeb ichishlari, xudo xohlasa, конкретный. Qo'llarga garantiya. Dumbalari ham tik dumba mana. Qo'ylar. Agar bitta o'sha tishini ochib qo'yaylik. Burchakka qilsam ekan. Sherigi ham keldi ana. Tishini ochib qo'ying. Mana ikki tish narisini ko'rsatib qo'ying, narisini. Mana, akalar. Bo'ldi, endi tichyapti ekan. Endi tichyapti. Qo'yaverman mana. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, ikkalasi ham toza egizakchi, akalar. Bularni narxini, akalar, ikkalasini 11 millionga доставка qilib yetkazib beraman. Telefon aloqa chiqarasizlar. Hurmatli obunachilar, mana xudo xohlasa, sog'liqni go'zalidan mana. Puli arzonidan so'ragan obunachilarimiz uchun hali qo'zi, akalar. Jonivor turish nima qanday deyapti. Turishini qaranglar, akalar. Yastikdim, xudo xohlasa, uzunligi ham o'ta uzun qo'ydi. Jonivor. Ushlang, chiqib buni o'lchab qo'yaylik. Hurmatli obunachilar, mana Allohning mo'jizasi, qulog'i o'zi shunaqa ekan mana. Lekin yaxshi, xudo xohlasa, aybi nuqsoni yo'q. Mana bo'ylarini ko'rishlaring mumkin. Yerdan balandligi 80 sm chiqyapti. 75 plyusga beraveramiz, akalar. Ozgina junini hisob qolib. Tishini ochib qo'ying. Mana tishi hali qo'zichoq. Akalar, bu qo'yni uzunligi ham o'ta uzun-da. Uzunligini ham ko'rsatib qo'yaylik. Uzunligi juda boshqacha. Cho'zib turing, kalla hava qilib olyapti. Mana, akalar. Ko'rishlar mumkin. 80 plyus. 80 ga beramiz, qo'yavering, bo'ldi. Qo'ycha turmas ekan. Xudo xohlasa, yeb ichishlari, sog'lik salomatliklari zo'r. Garantiyasi bor. Buni narxini, akalar, 5,5 millionga доставка qilib beramiz. Telefon aloqa chiqaverasizlar.